Qayerdan keldingiz? Vasila. Vaskitondan. Nima masala, nima uchun keldingiz bankka? Kredit olish. Kredit olish uchun. Ha, kredit olasiz. Qancha summa olasiz? 10 million. 10 million. Ism familiyangiz? Mirza Ahmedova. Mirza Ahmedova. Nigora. Nigora. Laskidon MF, ha? Hop, 10 million, 10 million kredit olmoqchisiz. Nima qilasiz 10 million? Nimachilik uchun? Yo, birorta maqsadingiz bormi? 10 millionni olib mol olasizmi, qo'y olasizmi, yo pishiriqchilik bilan shug'ullanasizmi? Nima ish qilasiz? Qo'lingizdan nima ish keladi? Hayvon sharoit bor uyda mol boqishga, hop, qishki molni olib kirib, qishda sovuqdan saqlab turish uchun joyi yetarli, yozgi joylari bor. Oldin kredit olib, yopmagan qora ro'yxatda kredit tarixingiz yomon emas. Yozib oldim, telefon raqamingizni ayting. 94. 94 984. 984. 15 14 15. 14 15. Bog'langan va mahalla banki xodimimiz bor, aytamiz, sizga hozir yarim soatda telefon qilib, siz bilan suhbatlashib, kredit ajratib berishadi. Bo'ladi? Siz qayerdan? Biz ham mana shu Tengdoshdan. Tengdosh MF, ya? Tengdosh MFdan. Tengdosh MF, ya. Chorvachilik rivojlantirgani 30 million kredit olmoqchi edik. Chorvachilik firmangiz bormi yo o'zingizga olmoqchimisiz, jismoniy shaxsga? O'zimizga olmoqchimiz, jismoniy shaxsga. Ism familiyangiz? Usmonov Akmaljon. Usmonov Akmaljon. Chorvachilikka 30 million so'm deyapsiz. Telefon raqamingiz? 99 99lik 972 972 20 15. 20 15. Hop, Tengdosh mahallamizda mahalla bankiri bor, bog'lanadi. Chorvachilikka borib o'rganadi. Qishki, yozgi sharoiti bor, o'tlatishga sharoiti bo'lsa, masala yo'q. Xodimimiz kredit qilib ajratib olib beradi. Ta'minoti kafillik bo'ladi. Chunki 17 milliongacha faqat sug'urta asosida beriladi-da. 17 milliondan yuqorisi hammasi kafil hisoblanadi. Kafil olib kelasiz, kafilingiz o'tolsa ajratishadi. Aka, siz qaysi mahalladan? Man Bog'iston. Bog'istondan. Bog'istondan. Nima maqsadda, aka? Tovuq olaman deb shu tovug'imga. Parrandachilik kredit kerak. Qancha kerak, aka? 7 million. 7 million. Ha, biznesga birinchi qadam ekan-da, joy ko'rmasgan. Tovuq boqishga qiziqasizmi? Ha, qiziqamanda o'shaning uchun olmoqchiman. Hali urushadigan xo'rozlardan bor ekanda uyda. Bor. Gap yo'q. Hammasidan. Tovuq boqishga sharoit yetarli. Yetarli. Hop, tovuq boqsangiz zo'r, tovuq tuxum. Tovuq o'zi turadi, tuxumni sotasizda. Kerak bo'lganda kredit to'lashga qiynalsangiz, tovuq o'zini sotib qaytarib qo'ysangiz ham bo'ladi, tuxum foyda bo'ladi. Bog'istonga ham mahalla bankirimiz bor, hozir tayinlayman, nomeringizni beraman. Bolalar telefon qilib bog'lanadi. Nomeringiz nechi? 50 50 755 755 26 16. 26 06. Ism familiyangiz? Sog'lik inkassadan quvilgan bunday yurg'izmayman deb qo'ying deyapti hozir Mumtozbek telefon qilib. Ana to'la.